Etik nima? Etik yoki yana bir nomi EtikTok. Bu onlayn platforma bo'lib, u yerda ro'yxatdan o'tish orqali siz qisqa vaqt ichida pullaringizni ko'paytirib olishingiz mumkinligi aytiladi. Lekin ushbu platforma sizga rostdan ham pullaringizni ko'paytirib beradimi yoki qandaydir bu firibgarlik usulimi? Ushbu videoda biz batafsil gaplashamiz. Etik nomi ham, belgisi ham TikTok'dan olinganiga qaramasdan, haqiqiy TikTok kompaniyasiga ushbu firibgarlik sxemasini hech qanday aloqasi yo'q. O'zining doimiy saytiga ham ega emas. Rasmda ko'rib turgan bo'lsangiz, mana etik009.com, keyingisida ikkita t ik 003.com, 005.com ana shunaqa harflarni, raqamlarni aralashtirib tez-tez saytlarni almashtirib turishadi. Chunki bu firibgarlik sxemasi aniqlangandan keyin saytlar blokirovkaga tushadi. Shu sabab bular doimiy saytga ega emas. Saytlarini tez-tez yangilab turishadi. Hattoki Google Play Market'da ham bular o'z rasmiy ilovasiga ega emas. Ilovasini norasmiy saytlardan, Telegram kanallardan tortib o'rnatib olishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni kimnidir tavsiyasi bilan yoki oldinroq a'zo bo'lgan kimdir o'rnatib bermasa, bu narsani siz Play Market'dan qidirib topib o'rnata olmaysiz. Undan tashqari saytiga va ilovasiga ham siz e'tibor beradigan bo'lsangiz, u yerda hech qanday yuridik adres, kompaniya haqida ma'lumot, telefon raqamlar bog'lanish uchun masalan call servislar hech qanday imkoniyati yo'q ular bilan bog'lanish. Ya'ni faqatgina sizga Telegram akkauntni taqdim etadi. Unda ham sizga Telegram raqamlarini taqdim eta olishmaydi. Faqatgina Telegram username ya'ni Telegram adresini berishadi. Bu ham endi vaqtincha. Tez-tez o'zgartirib turishi mumkin, lekin Telegram orqali muloqot qilish bu ishonchli hisoblanmaydi, rasmiy hisoblanmaydi. Shunisidan ham bilsangiz bo'ladi, ular hech qanday ma'lumotlarni taqdim etishmaydi. Yana bir shubhalantiradigan narsa bu to'lovlarni ular rasmiy bank hisoblariga, masalan Click, PayMe kabi ilovalardan qabul qilishmaydi yoki ofislari yo'q, rasmiy ofislari faqatgina kriptovalyutalar orqali ishlashadi. Bu ham shubhalantiradi. Hech qaysi rasmiy tashkilot, hech qaysi ishonchli tashkilot kriptovalyutalar bilan faoliyat yuritmaydi. Bu faqatgina firibgarlar qo'llaydigan usul. Bularning ustidan arz qilib ichki ishlarga, prokuraturaga yoki shunday tergov organlariga bergan murojaatingiz ham ijobiy hal qilinmaydi, chunki bular boshqa davlatdan turib faoliyat yurityapti. Keyin bularni topish imkoniyati yo'q. Bular shunday kriptovalyuta orqali ishlashadi, Telegram orqali ishlashadi. O'zidan hech qanday iz qoldirishmaydi. Ushbu sxema moliyaviy piramida asosiga ham qurilgan, ya'ni piramida alomatlari bor. Kimdir o'zini tagidan odam qo'yadigan bo'lsa, qo'l ostiga kimnidir qo'shadigan bo'lsa, u pul kiritadigan bo'lsa, tepadagilar albatta manfaatdor bo'ladi. Bu narsa ushbu sxemani yana ham ommalashishiga sabab bo'lyapti. Afsuski, ko'p yurtdoshlarimiz oqibatini o'ylamasdan, aniq firibgarligini bilib turib, ushbu sxemaga boshqalarni ham jalb qilishga harakat qilishyapti. Ya'ni ulardan keladigan, ular a'zo bo'lgandan keyin keladigan pulladan shu darajada umidvor bo'lyaptiki, o'zini yaqinlari, qarindoshlari, do'stlarini o'ylab o'tirmasdan shu sxemaga pul tikishga undashyapti. Falonchi $500 tikkan edi, pulini chiqarib olibdi. Pistonchi $1000 tikkan edi, foydada chiqibdi. Shuncha pul yechib olibdi, shuncha daromad qilibdi degan gap so'zlar sizni aldab qo'ymasligi kerak. Firibgarlar sizdan, bizdan ko'ra aqlliroq. Shuncha sxemani yaratishga, ommalashtirishga, buni texnik tomonlama qo'llab-quvvatlashga aqli yetayotgan firibgarlar bu narsalarni hisobini olmasdan qo'ymaydi. Ya'ni xarajat qilyaptimi ular? Kimnidir pulini beryapti, kimnidir pulini ortig'i bilan beryaptimi? Ular
ishonchi komilki, bu pullar yana ham ko'p bo'lib qaytib keladi. Kimdir $500 oladigan bo'lsa, shu narsadan $500 pul tikib foydada chiqadigan bo'lsa, u albatta yaqinlariga tavsiya qiladi. Boshqalarni undaydi. Ya'ni tekin reklama qilib beradi bu narsani. Targ'ibotchi bo'lib beradi. Shu narsa firibgarlarga shu narsa kerak. Ya'ni 100 ta odam pul tikishi mumkin, ulardan 10 tasiga pulini qaytarib berib qo'yish hech narsa emas ularga. Shu holatda ham ular foydada bo'lib qolaveradi. Ya'ni bitta ikkita odamni qilgan daromadi sizlarni o'ylantirib qo'ymasligi kerak. Ya'ni sizlarni xotirjam qilib qo'ymasligi kerak. Bitta ikkitaga bular xarajat qilgani bilan, lekin bu yoqda yuzlab odamlar bularga to'lov qilib turibdi. Shuning uchun kelayotgan summadan ko'ra xarajat summasi 100dan 1ni ham tashkil qilmasligi mumkin. Moliyaviy piramidalarga a'zo bo'lgan aksariyat odamlarni eng o'ylaydigan xato fikri bu ulgurib qolaman. Juda ko'pchilik shunaqa ma'noda pul tikadi. Ya'ni uni firibgarligini biladi, pulini yeb ketishini, ertadan keyin shu pullardan quruq qolishi mumkinligini biladi, lekin men ulgurib qolaman. Yopilguncha 1-2 marta pulimni aylantirib olaman degan xato tushunchada bo'ladi. Birinchidan, firibgarlarni doimo o'zini rejasi bo'ladi. Ular sizni rejangizga, sizni fikringizga qarab turib ish qilishmaydi. Ya'ni ularni o'zini rejasi bor. Qachon yopish, qanday yopish ular o'zlari qilishadi. Bu albatta sodir bo'ladigan jarayon. Lekin sizni rejangizdan ko'ra yaqinroq bo'lishi mumkin. Ikkinchidan, ushbu sxemadan xo'p siz foydada chiqdingiz desak ham, ushbu pul qayerdan kelyapti? Ushbu tomonini ham, diniy tomonini ham surishtirib qo'ying. Musulmonlar idorasini bu bo'yicha fatvosi bor. Ya'ni moliyaviy piramidalar har qanday ko'rinishi harom deyilgan. Ya'ni ushbu pulni siz mehnat qilib topmayapsiz yoki xizmat ko'rsatmayapsiz yoki mahsulot ko'rinishida sotib olmayapsiz. Shunchaki pulingizni tikyapsiz va uni ko'payib qaytib kelishini kutyapsiz va bu narsa dinda harom qilingan amal hisoblanadi. Undan tashqari daromadingizning yana bir manbai siz o'zingizdan keyin boshqa odamlarni qo'shib, ulardan keladigan pulga umid qilyapsiz. Ya'ni boshqalarni ham bu amalga sherik qilyapsiz. Undan tashqari O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra ham moliyaviy piramidalar tashkil qilish jinoiy javobgarlikka sabab bo'ladi. Shu o'rinda sizga bir muhim ma'lumotni aytaman. Moliyaviy piramidalarni oxiriga yetib qolganini ko'rsatadigan bir belgi bor. Ya'ni eng oxirida yopilishidan oldin o'sha tashkilotchilar, ya'ni firibgarlar ko'proq pul yig'ishtirib olishni maqsad qilib, bonuslar, sovg'alar, shunaqa narsalarni, rag'batlarni ko'paytirib qo'yishadi. Ya'ni oldin $1000 tikib, uni 4 oyda qaytarib oladigan bo'lsangiz, keyinchalik 3 oyda qaytarib olishingiz mumkin deb sxemasini shunga to'g'rilashadi. Yoki $1000 tiksangiz, sразу sizga $200 yana bonus qilib beradi yoki qanchadir pulingizni qaytarib beradi. Shunaqa holatlar o'zi ko'payyapti degani bu moliyaviy piramida oxiriga yetib qoldi degan signalni beradi. Sizni yana bir fikrlashga undash uchun bir misol aytaman. Mana banklarni bilamiz. Omonat qo'ysangiz, ya'ni o'zingizni pulingizni bankka olib borib bersangiz, sizga yiliga 20-25% daromad va'da qiladi. Ya'ni 10 million so'm qo'yadigan bo'lsangiz, 2-2,5 million so'm sof daromad va'da qilinadi sizga. Lekin ulardan siz kredit olmoqchi bo'lsangiz, yillik foiz stavkasi 35% atrofida bo'ladi. Ya'ni bu yerda bank kimnidir pulini 20-25% ga olib, 30-35% orasida kreditga taqdim etadi. O'sha berayotgan 35% ni ham qanchadir inflyatsiya, bank xarajatlari, oyliklar kabi shunday xarajatlar tashkil etadi. Ya'ni hammasi ham bankning foydasi emas.
Ya'ni milliard оборотga ega bo'lgan shunday katta banklar ham 5%, 10% orasidagi daromadga qarab qolgan bo'ladi. Ya'ni ularning asosiy daromadi shu 5-10% o'rtasida bo'ladi. Lekin firibgarlar sizga kosmik foizlarni va'da qilishadi. Ya'ni pul qo'yadigan bo'lsangiz, ularga 3 oyda o'zini oqlaydi deydi. Yoki 1 yilda 2 baravar, 3 baravar, 5 baravar hisob-kitob qilsangiz 10 baravargacha oshirib olishing mumkin deydi. Bu kosmik foizlar juda ham ishonarsiz. Kimki sizga baland foizlar va'da qilayotgan bo'lsa, u aniq firibgarlik. Agar ushbu loyihasiga o'zlari o'sha firibgarlar shu darajada ishonsa, sizga 500% yiliga yoki 400%mi, 300%mi va'da qilmasdan o'zlari bankdan 30-35% borini 40% dan pul olib shu ishni yuritgan bo'lardi. Ya'ni sizga 500%, 400% bergan ularga выгоднami yoki bankka 35-40% berganmi? Albatta, firibgarlarning kallasi siznikidan yaxshiroq ishlaydi. Ular shunaqa yuqori foiz taklif qilyaptimi? Demak, shunga yarasha ularning sabablari bor. Buni orqasida boshqa narsa yotgan bo'ladi. Endi videomiz so'ngida xulosa qiladigan bo'lsak, ushbu sxema hech qanday yuridik yoki boshqa manzillarga ega emas. Hech qanday veb-saytga ega emas, ya'ni doimiy veb-saytga ega emas. Veb-sayti tez-tez almashib turadi. Va uchinchisi, Play Marketda o'zini rasmiy ilovasiga ega emas. Undan tashqari ular bilan hech qanaqasiga bog'lanib bo'lmaydi. Faqatgina Telegram orqali bog'lanish mumkin, lekin hech qanday raqamlar bog'lanish uchun boshqa daniylar taqdim etmaydi. Juda ham baland foizlar va'da qiladi va moliyaviy piramida elementlari ham mavjud. Undan tashqari kriptovalyuta orqali pul oldi-berdisini qiladi. Shularga asoslanib biz ushbu sxemani 100% firibgarlik deb ayta olamiz. Sizga shaxsiy tavsiyam, ushbu sxemaga hech qachon pul tikmang. Hech qachon targ'ibot qilmang, targ'ibotchilarga aldanib qolmang. Agar pul tikib qo'ygan bo'lsangiz, ushbu pullaringizni darhol zudlik bilan chiqarib oling. Kutmang, ulgurib qolaman deb o'ylamang. Qachon yopilishi noma'lum. Agar ertadan keyin darrovda yopiladigan bo'lsa, sizni ichki ishlarga, prokuratura, tergov organlariga qilgan murojaatingiz hech qanday samara bermaydi. Chunki ular O'zbekistondan turib emas, boshqa davlatdan turib faoliyat yuritishadi. Ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, like bosing va yaqinlaringizga ulashib qo'yishni unutmang.